yo'nalishini qarshi olyapmiz. TV studiya ham bor ekan. Ana sizlar imkoniyat. Hurmatli jurnalistlar desek ham bo'ladi. Sizlar endi bizning qatorimizda jurnalistlar. O'zbekiston jurnalistikaga ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabasi degan nomni hamisha oqlaysizlar degan umiddaman va katta ishonch bildiraman. Hurmatli harbiy jurnalistika yo'nalishi talabalari, mana bugundan boshlab sizlar ham talabalar safiga kirdingizlar. Harbiy jurnalistika yo'nalishi talabalari o'zini qat'iyatligi, darslarga bo'lgan muhabbati va ayniqsa ustki harbiy kiyim bosh bilan alohida ajralib turadi. Bizlar ramziy ma'no sifatida birinchi bosqich talabalariga o'z harbiy formamizni topshirmoqchimiz. Hayotimdagi eng esda qolarli va ajoyib voqealarga boy yil bo'ldi desam hech ham mubolag'a bo'lmaydi. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining harbiy jurnalistika yo'nalishiga talabalikka tavsiya etildim. Bugungi talabalik baxtini nasib qilgani uchun barcha kursdoshlarimni va barcha abituriyentlarni, talabalarni chin yurakdan muborakbod etaman. Harbiy jurnalistlar jurnalistikaning boshqa sohalardan o'zining shijoatligi, qat'iyatligi va o'tkir fikrliligi eng muhimi. Harbiy maydon yerda olishi bilan ajralib turadi. Kelajakda xalqimga xizmat qiladigan yaxshi inson bo'lishga harakat qilaman hamda o'z kasbimning eng yetuk mutaxassisi bo'lishga va'da beraman. Vatanimiz ravnaqi yo'lida aholiga haqqoniy to'g'ri ma'lumotlarni yetkazib berib, vijdonli jurnalist bo'lishga va'da beraman. Talabalik muborak bo'lsin, aziz kursdoshlar.